Nomzodlar qanday moliyalanadi? Oliy majlisga nomzodlar bor va mahalliy kengashlarga nomzodlar bor. Oradagi farq qanchalik moliyaga kelganda? Endi O'zbekiston qonunchilik bo'yicha nomzodlar qat'iy ravishda davlat byudjeti tomonidan moliyalashtiriladi. Markaziy saylov komissiyasi bu mablag' miqdorini aniqlashdi. Albatta, siyosiy partiyalarning fikrini eshitadi, fikrini o'rganadi va shu asosda o'zini qarorini qabul qiladi. Mana kuni kecha biz o'tkazgan yig'ilishimizda, majlisimizda aynan har bir nomzodga beriladigan mablag' miqdori, byudjetdan beriladigan mablag' miqdori tasdiqlandi va unga ko'ra Qonunchilik palatasi deputatligi uchun, deputatlikka nomzod uchun 10 million 800 ming so'm miqdorida, viloyat kengashi deputatligiga nomzod uchun 2 million so'm va tuman kengashi deputatligiga nomzod uchun 1 million so'm miqdorida davlat byudjetidan mablag' ajratilishi ko'zda tutildi va umuman buni son tarkibiga e'tibor beradigan bo'lsak, agar qonunchilik palatasida 150 nafar deputat bo'ladigan bo'lsa, maksimal har bir partiyadan 5 partiyadan bittadan nomzod beriladigan bo'lsa, bu 750 nafar nomzod uchun pul zaxira qo'yilgan. Xuddi shunday har bir viloyat kengashida 60 tagacha deputat va tuman kengashiga 30 tagacha deputat bo'ladigan bo'lsa, uni ham o'sha tegishli viloyat ma'muriy hududiy birliklarga ko'paytirib 5 partiyaga ko'paytiriladigan bo'lsa, bizda 30 mingdan ortiqroq 35 mingga yaqin o'sha deputatlikka nomzodlarni moliyalashtirish uchun pul zaxira qilingan. Umuman olganda bu maqsadlar uchun 46 milliard davlat byudjetidan pul ajratilgan. Bu umuman saylov byudjetining 20%dan sal ko'prog'ini tashkil qiladi. Shu bilan bog'liq yana bir savol, nomzodlar agar o'zlarini o'zlari moliyalamoqchi bo'lsa, agar ularda buning uchun yetarlicha deylik mablag' bo'lsa, cheklov bormi? Xususiy moliya jalb etmoqchi bo'lsa-chi? Cheklov bor, qonun yo'l qo'ymaydi. Buning ham o'ziga xos sababi bor, chunki bizning qonunchilik barcha partiya, barcha nomzodlar uchun teng sharoitni yaratib beradi va bu sharoit tenglik aynan moliyalashtirish masalalariga ham tegishli. Chunki har bir nomzodga teng moliyaviy imkoniyatlar yaratiladi va davlat byudjetidan teng miqdorda mablag' ajratiladi. Agar biz bu tenglikni yaratmaganimizda, ta'minlaganimizda o'z-o'zidan ayonki, moliyaviy imkoniyati ko'proq bo'lgan nomzodlarni deputat etib saylanish imkoniyati ham ko'payadi va bizning saylov tizimi bo'yicha bu saylovlarda kapital raqobati emas, balki o'sha g'oyalar raqobati qilishi kerak. Siyosiy pluralizm, fikrlar xilma-xilligida albatta haqiqat qaror topishi kerak. Va bu bizning qonunchilik bo'yicha o'rnatilgan cheklov bu xalqaro standartlarga ham javob beradi, chunki o'sha Yevropa xavfsizlik va hamkorlik tashkilotining 2003-yilda Varshavada qabul qilgan saylovlarni o'tkazishga doir asosiy prinsiplar va majburiyatlar degan bir hujjati bor. Mana shu hujjatda davlatlar siyosiy partiya va nomzodlarni xususiy moliyalashtirish uchun cheklovlar qo'yishi mumkin degan qoida bor va bu qoida bizdagi milliy qonunchilik implementatsiya qilinib, aynan mana shu jihatdan qo'llaniladi. Bundan tashqari biz siyosiy korrupsiya degan narsani ham unutmasligimiz kerakki, ertaga agar xususiy kompaniya, xususiy shirkatlar nomzodga moliyaviy yordam ko'rsatadigan bo'lsa, moliyaviy ko'mak beradigan bo'lsa, ertaga ular deputat etib saylangan taqdirda albatta o'sha kompaniya, o'sha shirkat manfaatida qaror qabul qilishi kerak bo'ladi va kompaniya bilan davlatning manfaatlari bir-biriga zid kelganda, manfaatlar to'qnashuvi bo'lganda, u deputat kimning tomonida bo'ladi? Bu ham o'sha katta bir jumboq.